Vatanımız müstakilliginin 32 yılligi kengnishonlanishiga hamohang boshlangan yangi o'quv yili shunisi bilan ahamiyatliki, bugungi kunda maktab ta'limini tubdan takomillashtirish, o'qitish sifatini butkul yangicha asosda yo'lga qo'yish masalalariga ustuvor vazifa sifatida e'tibor qaratilmoqda. Yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan Yelkala tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabda tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Bugun gullar, alvon tasmalar, rangin shorlar bilan bezatilgan maktabning hovlisiga qadam qo'ygan borki, maktabni bilim bergan o'qituvchilarni yodga olishi, bugunning o'quv maskani bilan taqqoslashi, hozirgi o'g'il-qizlarga havas qilishi shubhasiz. Erta tongdanoq maktab hovlisida bilimga chanqoq o'quvchilar, ustozlar, mahalla faollari, ota-onalar jam bo'ldi. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasining davlat madhiyalari yangradi. Tadbirda ishtirok qilgan Yelkala tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov avvalo ushbu maktab jamoasi o'quvchilarini yangi o'quv yili bilan tabriklab, o'zlarining samimiy tilaklarini bildirib o'tdilar. Boshlanishi tadbirda qatnashtirdingiz. Men shu munosabat bilan tuman hokimligi nomida bütün jamoani, o'quvchilarimizni, ota-onalarni shu bugun katta bilimlar kuni o'quv yilini boshlanishi yili bilan qizg'in ham samimiy tabriklayman. Tuman hokimi o'z so'zi davomida muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi asosida ta'limga qaratilayotgan yuksak e'tibor O'zbekiston taraqqiyoti poydevorini ta'minlashga xizmat qilishini ta'kidlab, 2023 yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida yosh avlodga bilim berish borasida misli ko'rilmagan imkoniyatlar ishga solinmoqdaligini aytib o'tdi. Darhaqiqat, mamlakatimizda maktablar tizimini rivojlantirish uchun davlatimiz tomonidan mablag', imkoniyat, zarur barcha sa'y-harakatlar safarbar etilayotir. O'qituvchilarni ham har jihatdan qo'llab-quvvatlash, ularning mehnatini qadrlash, qo'shimcha imkoniyatlar yaratish bo'yicha barcha sharoitlar muhayyo etilmoqda. Bunday sharoit va imkoniyatlarni oqlab kelayotgan ixtisoslashtirilgan ushbu maktab jamoasiga 2022-2023 o'quv yilida erishgan yuqori natijalari uchun tuman hokimligi tomonidan printer va kitoblar topshirildi. Shundan so'ng yuraklarni orziqtiruvchi birinchi qo'ng'iroq sadolari chalinib, o'quvchilar sinflari sari yo'l oldilar. Ta'til vaqtida sokinlik hukmronlik qilayotgan maktablar yana o'quvchilarning shodon va baxtiyor shovqin suroniga to'ldi. Ma'lumot uchun aytib o'tish joizki, Aqchako'l ovul fuqarolar yig'inida joylashgan oldingi 13-chi sonli davlat ixtisoslashtirilgan maktabi prezidentimizning 2022 yil 14 apreldagi 104-chi sonli prezident ta'lim muassasalari agentligiga qarashli ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi farmoniga asosan 2022 yilda Yelkala tuman ixtisoslashtirilgan maktabiga o'zgartirildi. Barcha bilim maskanlarida bo'lgani kabi bu maktabda ham ilk sabo mustaqillik darsi yangi hayot uchun yangi O'zbekiston uchun shiori ostida o'tkazildi. Unda prezidentimiz tomonidan yoshlarning puxta bilim olishi, o'z vataniga, xalqiga sodiq insonlar bo'lib voyaga yetish uchun yaratilayotgan bunday sharoitlar, ajoyib imkoniyatlarni qadriga yetgan holda darslarda faol bo'lib, o'qib izlanishdan charchamaslik lozimligi aytildi.